biz zaman insan zahmetli zaman tamamdanmış. Umman bu bala bilan aloqa ham yo'q, boshqa ham yo'q. Men YouTube'dan ko'rib chaqirdim. To'rtburchak qilaylik. Endi qirralı qilib ham uchburchak ham to'rtburchak bu juda ham bir fantaziya bilan qilingan bu. Qo'lingizga rozi bo'ling. Bergan pulimga roziman, qilgan mehnatingizga rozi bo'ling. Rahmat. Bizdan bergan tizimingizga, pulingizga rozi. Ya, bergan tizimga, pulimga men roziman. Bo'ldi. Kapalakchalardan qo'yganmiz mana. Oq kapalakchalar. Galstikcha. Galstikcha, kapalakcha. Birgisi qila olmasa. Yangilik qilishda davom etaveramiz. Yo, zerikmaymiz. Mana bu tomonda doskalar ham akalar e'tibor beraylik joylashuviga. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar. Biz hozirda Jizzax pirvoldamiz, do'stlar. Mana uje manzilga ketyapmiz Shahzod do'stimiz bilan birga. Assalomu alaykum hammaga, aziz obunachilar. Mana Jizzaxdagi ishimizni bugun ustalarimiz yaqinlari xudo xolasa sizlarga ko'rsatamiz, reklamalaymiz. Hozir mana Jizzax pirvoldamiz, xudo xolasa yetib borgandan keyin videoni davom ettiramiz. Navruz do'stimiz orqada. Assalomu alaykum do'stlar. Bugün bize dostlar yolga çıktı, xudo xohlamiz. İnşallah borib chiroyli tarzda videolar size taqdim etamiz. Mana dostumuzda ishlari ko'pchilikka yo'q yapti. Mana qo'shni viloyatlardan olmayotgandi. Bir akamiz juda qo'ymadi. Ancha vaqt Shahzodjon ishlaringizni anchadan beri kuzatyapman. Ishlaringiz ko'ngildagidek chiqyapti. Bizga ham bir xizmat qilib bering degandi. Mana xizmatini 1 yil oldin aytib qo'yuvdi. Bizlar chet chet viloyatlarga, boshqa viloyatlarga faqat qish tikinlari boyagi sezonmas paytlar chiqyapti. Endi bu akamiz, Farhod akamiz shu 1 yildan ham oshib ketdi. Iltimos qilib beringlar deydi. Endi ishimiz yo'qman ekan. Bizlar va'da qilib qo'yuvdik, lavz qilib qo'yuvdik-da. Bas. Bo'ldi, aka qilib beramiz. O'tgan yili qishda va'da qilib qo'yuvdik. Endi shu va'damiz istab chiqyapmiz. Mana qilib beryapmiz Jizzaxda. Xudolasa juda chiroyli fasonchalar bo'lgan. Konkretni hammaga yoqadi bu fasoncha. Ko'ramiz nasib bo'lsa. Do'stlar, albatta ishlar juda ham chiroyli, juda ham ajoyib chiqyapti. Buni kuzatib borayotgan akalarimiz bor, kommentariya qilyapti. Akalar likelar bosib qo'llab-quvvatlayapti. Akalar qo'llaringizga ko'rmasin. Ishlaringizga omad, kasblaringizga baraka. Nima deymiz? Mana do'stlar, pirvoldamiz, Jizzax do'stlar mana. Zominga boryapmiz do'stlar, Zominga. Endi bizlardan ancha bir 200-300 km uzoqlikda endi. 200 dan ziyodroqda. Mana do'stlar. Vabshe majoyib joy. Tog'. Tog'. Tog'damiz. Pirvol, pirvol. Mana shu yer Jizzax pirvol do'stlar. Endi birgalikda tomosha qilyapmiz, to'g'risini aytadigan bo'lsak. Birgalik to'g'rimi? Ko'p akalarimiz xursand, yo'q sog'chi. Safda akalar yurtimiz sog'ingan, mana yo'lda ham hech olmagandik. Mana sizlar bilan birgalikda bir 2-3 min bizni olamiz endi. Akalar qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar, albatta biz chiqarayotgan insonlar hammasi ishonchli, sinovdan o'tgan insonlar. Mana Shahzod do'stimizdan 2 yildan beri ishlayapmiz. 2 yildan beri hamma xonadonda, nechta xonadonda biz ishlagan bo'lsak, hammasi davolib, rozi bo'lib chiqib ketgan akalar. Mana bugun Jizzax zomindagi ishimiz ham yakunlandi. Xudo xohlasa, buni ham suyakasini video davomida ko'rishlaringiz mumkin. Hammaga omad tilaymiz. Do'stlar, mana o'zi Zomin tumaniga yetib kelyapmiz mana. Zomin. Xudo xohlasa. Do'stlar, mana Zomin sentriga keldik, Zomin shahariga, xudo xohlasa. Zomin. Mana do'stlar. Oh. Mana. Do'stlar, Zomin mana. Shaharchasi. Zomin shaharchasi ekan, mana men ham birinchi marta kelishim. Ketdi endi xudo xohlasa bu yog'iga. Xo'sh kelibsiz. Keldik biz, ketdik mana. Mana akalar, Zomindagi Farhod akani uyiga ham yetib keldik. Mana kaziroklar, darvozaxonalar, endi fazonchani ko'rasiz. Eng zamonaviy,
Yenge çapasan çada çıkan, çıdayım çırayla çıkan. İyiliği gelseyim davulun, rahmet eti yaptı. Özü kütkenden hem çırayla çıktı, özü kütkenden hem çırayla çıkan. O baktın ki endifleri, mokri, tılların aralaştırıp kıyamız. Bana, borçlarımız bana, kaziroklar. Kaziroklar diye. Yenge çapasan çada var. Yenge çapasan çada, mokri, koş koyulgen. Ok koyulgen, palasalar mokri bu boru yaptılar gibi. Plins mokri cahaya. Oğlin takı vergenimiz bana. Bana akeler bahanı biraz sürürseniz çıtlayım kukuyatın deyiniz. Biznes bahanı biraz sür. Kiyin diyagi. Babşı yengiçe fasan çalıp buna sivitlilik çoylanıyım. Bu sefer yengilik kıldık bana. Kürsatamız sizi. Bir de orka tarafı bu. Hurmatli dostlar, mana biz yetib keldik. Video sonkan sizlar uchun taqdim etmoqdamiz. Albatta sizlarga yoqadigan bo'lsa, kommentariya like qilib, fikrlaringizni bildirasizlar. Mana e'tibor beraylik, har bir ishlar juda ham noodatiy. Hamma joyga kelamiz. Hamisha, demak, har videosida yangilik bor. Mana bugungisi ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib chiqqan. Yangilik istiga yangilik bo'ldi. E'tibor beradigan bo'lsak, mana oq, mokri, yana oq. Demek plint istigan o'qiy. Lenta chansdan. Juda chiroyli chiqqan. Mana shu fason uzunasiga ketdi mana. Endi azizlar darvozaxonaga kiramiz. Darvozaxonaga o'zlaringiz fikrlaringiz bildirasizlar. Bu niyodati vafshu o'zgacha chiqqan mana. Darvozaxona o'qiyadigan bo'lsak, plintlar, naqshlar, o'zimiz vetber fantaziya yaratganmiz. Svetilnik joyini to'rttalini har doim to'rburchak qilaylik. Endi qirralı qirralı qilib ham uchburchak ham to'rburchak bu juda ham bir fantaziya bilan qilingan bu fasancha svetilnik joy o'rtaga lyustra lyustrani aylanib juda ham bir mehr bilan qilinganda bu narsa joylashtirilishi juda ham chiroyli chiqqan mana kazirok polni kazirokka o'xshash fasan qilganmizdagini faqat lenta emas fantaziya qilib nima kapalakchalardan qo'yganmiz mana oq kapalakchalar galstikcha kapalakcha mana juda ham bu vetga vet qo'shgan oppoq tanaka mokrini ustidan yopishtiryapmiz xullas bizlarni bahoni berasizlar вообще men kutgandan ham chiroyli chiqdi buni o'zim fantaziyalarimiz bilan qildik buni uyni egasi bilan maslahat qilishgan holda ham fantaziya bilan juda ham chiroyli pasancha chiqdi bizlarni bahoni beraverasizlar sizlarda ham mana shunday fasonlar bo'lsa bemalol loyihaga chiqamiz akalar umuman ko'nglingizni to'q qilib aloqaga chiqaveringizlar akalar mana bunaqangi joyda mana darvozaxonamiz 3 ga bo'lingan. Demak, bitta bu yer bo'lsa, mana bu ikkinchisi, mana bu yer uchinchisi demak. Bu yerimizning farqi nimada bo'lyapti endi? Bu balantroq. Darvozaxonamiz o'zgina pastroq ekan, ha, joylashi, qoqilishi. Demak, o'rtaga korp qo'yilgan. O'rtaga korp qilib zina qilib berganmiz. Zina qilinib ketgan. Endi hozir boshqa bo'lgan edi, bu bit boshqa. Agar bu tarafdan bir xil qilib berganimizda Mana bu korp bo'lgan joylar berga hali akva qo'yiladi. Bu yerlar pastga tushib ketganda ham xunugan bo'lib qoladi, ham korp katta bo'lib ketadi degani. Yana bitta narsa, u tarafda kazirogimizga to'g'ri kelmas qoldi, to'g'ri kelmaydi. Shuni evaziga bu yerga fantaziya bilan bitta sindirib zina qilib chiroyli qilib yubordik. Mana indif tevaraklariga qo'yilgan tilla rang plintslarimiz mokri bo'lgan. Svetilnik joylarga e'tibor beraylik. Mokri, oq, mokri, oq. Ana undan keyin mana oynalar qo'yilgan g'irt yoragiga o'rtada svetilnik joy. Juda ham chiroyli niyodati chiqqan azizlar. Albatta, bunga fikrlaringiz o'zingizcha bo'ladi deb o'ylayman. Mana galistik fasonda kapalak, ha? Juda chiroyli chiqdi mana do'stlar. Bu chiroyli chiqdi. Qo'ymasak ham bo'lmaydi, lekin bir nimadir qilib polni mokri bo'lib qolgandan ko'ra kimdi o'zi kimdi bo'lsa ham o'ziga jalb qiladi-da bu. Ha? Ular ham bilaga skromni chiqatdi. Polni misol polni mokri bo'lganda, yetta mokri bo'ldi, yetta qopol ko'rinib qoldi. Shuni evaziga, ha, vet bo'lsin dedi, mayli rasxod ko'p ketsa ham ustidan oppoqtini kani ham kapalakcha qilib qo'yib yubordi. Juda ham vetga vet qo'shdi. Ham juda ham skromni chiqdi. Вообще o'zimga ham yoqdi, to'g'risini aytsam. To'g'risi menga ham yoqdi. Juda chiroyli, juda ajoyib chiqqan.
İng sungi fason da bu, xudo xolasa. İng oxirgisi xudo xolasa. Yangilik qilishda davom etaveramiz. Zerikmaymiz. Mana bu tomonda doskalar ham akalar e'tibor berlik joylashuviga. Mana uzun doska ketgan nari tomonga. Juda chiroyli chiqdi mana, qo'y. Doskalar ham juda chiroyli chiqqanda mana. Endi konstruktorga bitta narsa e'tibor qildik. Bitta maydaroq. Maydaroq doska qildik. Bitta kattaroq doska qildik. Bu narsa yana ham chiroyli chiroyib qo'yishdi. Keyin lentasini. Mana bu lentasini, mokri lentani e'tibor qilamiz. Boryapti mokri lenta. Keyin ko'rinishchi, boyaga aytganimdek, plintuslar bir xil mokridan ko'ra, qop-qoradan ko'ra oradiga oppoq lentachadan tortdik. Bu juda ham chiroyli berdi, ham vid berdi. Bu ham qara bir tekis manaki. Juda bir xullas juda bir chiroyli da, u juda ham ko'p gapirmay, o'zingiz ko'rib bahoni beraverasiz. Bu yog'i mana aylana bo'yiga lataklarni qo'yib berganmiz. Lataklari toza tushib yotgan ekan, lataklarni ham o'zim salsa to'rlab yerdim. Bu to'g'risi aytadigan bo'lsak, tinikofon emas, alkofon bo'lib ketdi-da, to'g'risi aytadigan. Mana do'stlar. Juda chiroyli, ajoyib qoyil lekin. Nima bo'lganda ham İndi bu hozir Zominning qaysi mahallasi? Zomin shaharchasi. Zomin shaharchasi o'zida. Do'stlar, Zomin shaharchasiga keldik. Mana Zomin dam olishiga yaqin joyda. Dam olishiga yaqinroq joy-a? To'qqa yaqin joylarda bular mana. Juda ham chiroyli. Bizlar mokro ishlatganimizning sababini ham aytaylik. Uydagisi yo'q, shokoladni bo'lsin deydi. Molochni bilan shokoladni bo'lsin deydi. Nimaga degan vaqtim, chunki novomiz molochni deydi. Keyin yo'q aka, unga farq o'ynamaydi. Mana akfalar mokri rangda. Mokri. Hatto sokullar mokri rang bo'lgani uchun, eshiklar mokri rang bo'lgani uchun o'zim aytdim. Aka, oppoq bilan mokri chiroyli chiqadi dedim men. Aytganimda juda ham chiroyli chiqqan. U molochni, nov molochni bo'lgani bilan buyog'i, chunki o'rtada mokri bo'lib turibdi. Juda ham chiroyli, ajoyib fasonchada chiqqan. Polniy uyda aylanasiga. Endi umumiy kvadrat, umumiy kvadratini aytadigan bo'lsak, bu yerda umumiy kvadrat, polni kazirok, darvoza xona, hamma tarafni oladigan bo'lsak, bu yerga 880 kvadrat turadi. 880 kvadrat. 3,5 lik tinka bilan bo'lgan 135 ming so'mdan tutdik. 135 ming so'mdan? 135 ming so'mdan, chunki 1 yil oldin, endi ba bizlarga jizzax ham uzoq-ku, shuni evaziga bizlar 1 yil oldin aytib qo'yganmiz, endi tayoqlarga sal qimmat ishlashimiz kerak edi, lekin bizlar lafz qilib qo'yganmiz 135 ming so'mdan deb. 3,5 lik tinka bilan 135 ming so'mdan qilib berdik. Mana shu Jizzax zomin tumaniga, Zomin shaharchasiga bizlar 1 yil oldin bu narsani zakazni olganmiz, zalogini ham olganmiz 1 yil oldin. Shuni evaziga endi shu vaqtda yaqinda to'yim bo'ldi degan aytib berdik mana. Aytgan va'damizda o'zini uyini egasidan ham ko'nglidagidan ham ziyod qilib berdik degan umiddaman. O'zi ham uyni egasi ham hozir aytadi, agar o'zi agar xohlasa internetga chiqishni xohlasa o'zidan so'raymiz. O'zi xohlaganidan ham chiroyli bo'ldi. Shu nima deymiz, buyog'i bahoni beraverasizlar, sizlarga sog'lik omonlik. Sizlarga murojaat qilaverasizlar, ekranda nomerlar, kanalga kommentariy, kamchiliklari bo'lsa kommentariy kutamiz, klassni ayamaymiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishlar ayamaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, hammani ishiga omad, sog'lik salomat. Mana akalar, uyda egasi Farhod aka, Zomindagi akamizni xonadonidamiz, o'zi aytadi mana. Mana ustalarga ishlarini ko'rayapsizlar, gap yo'q. Mana Shahzodbek keldik, gaplashdik, YouTube'dan ko'rib, menga ish ma'qul keldi. Xursandman ishidan. Keyin qilgan ustalarni ham ismlarini aytib ketaman. Komil, Latif, keyin Marusning oti Abdurayim. Xullas, ishlar menga yoqdi. Chiroyli chiqdimi? Chiroyli, chiroyli. Bergan pulingizga rozi bo'ldim. Bergan pulimga roziman, qilgan mehnatingizga rozi bo'linglar. Bo'ldi, aka, rahmat. Bizlar bergan tuzingizga, pulingizga roziman. Yo'q, bergan tuzimga, pulimga men roziman. Bo'ldi, gap yo'q, Farhod aka. Gap yo'q. Mana, yaxshi bo'ldi.
Yana bitta dost, yana bitta narsa dostlar. Bu yigitni men ko'rmagan, men bilmayman, men YouTube'dan screenshot qilyapman da, chiqyapman bu yigitga. Aha. Xullas gaplashyapti, kelyapti, ishini ko'rsatyapti. Mana shu YouTube'da ko'rgan narsalarimni mana shuni qilib beryapti. Boshidan kelgandan 50% dedi. 50% kelishgan narximiz 50% ni berib yubordi. Mana shu tugadayapti. Jamni olib ketyapti. Siz ko'nglingiz to'q. Ko'nglim to'q ham, bilmayman. Ko'nglim to'q bo'lmaganda men bunaqa qilib turib, hozir mana zominda yangi kanatlar ochilgan ustalarni o'sha yerga olib kelyapman, bular kutib. Bo'pti, bayram. Rahmat aka, sizga omad. Konkret mana o'zi. Endi aka, to'g'risi ko'pchilik ishonmaydi-da, oldindan 50% boshqa viloyat bo'layapti-da, demo. Biz zomin, inson Jizzax viloyati zomin tumanidanmiz. Umman bu bola bilan aloqa ham yo'q, boshqa ham yo'q. Men YouTube'dan ko'rib chaqirdim. İşini ko'rsatdi, aytdi, shu syomkadagidek bo'lib chiqdi mana, ko'rib turibsizlar. Yoqmagan joyi bo'lsa, sizlar yozasizlar. To'g'risida biz o'zimga ko'rinmay yoqdi, qildirdim. Mana endi hammasi tutgan holiga tashlandi. Hali biz chala tutgan holda. Xudo xolasa yana chaqiraman. Holiga ham bitta syomka qilib ketasiz. Bo'ldi aka, gap. Uyda to'ylar bo'lsin. Mayli aka. Biz xudo xolasa to'yni boshlab qo'yganmiz.